mutlaq qodirlik jabr ma'nosida emas. Allohning Qur'oni Karimda zikr etilgan qahr va quvvat sifatlari hech qachon zulm ma'nosini anglatmaydi. Shuningdek, Allohning jabbor sifatida jabr ma'nosini anglatmaydi. Balki bandalarni o'zi xohlagan narsaga undovchi ma'nosini anglatadi. Ikkinchi ma'nosi esa yomonlik qasd qiluvchilarning qasdi va hiylagarning hiylasi ta'sir qilmaydigan zot deganidir. Qahhor sifati esa butun mavjudot ustidan hukm yurituvchi degan ma'noni anglatadi. Bunday sifatlar Qur'oni Karimda ham zikr qilingan. Rahimli, muhabbat anni anglatuvchi sifatlar juda ham ko'p kelgan. Rahman sifati barchaga ne'mat beruvchi ma'nosini, Rahim sifati barchaga rahim qiluvchi, Salom sifati barchaga tinchlik beruvchi sifatini, G'affor sifati kechiruvchi, Razzoq sifati barchaga rizq beruvchi, Latif sifati lutf, marhamatlilik ma'nosini, Shukr sifati itoat qilganlarni maqtovchi, Mujib sifati o'zidan so'ralgan barcha narsani beruvchi ma'nosini, Karim sifati baxillik qilmasdan har qancha narsani ham beruvchi ma'nosini, Tavvob sifati tavba qiluvchilarning tavbasini qabul qilguvchi ma'nosini anglatadi. Shuningdek, Allohning bu yerda zikr qilinmagan sifatlari yana ko'p. U zulmkor emas. Qur'oni Karimda Allohning sifati to'g'risida oyatlar ko'p. Jumladan Kahf surasida shunday deyiladi. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا Rabbin hech kimga zulm qilmas. Ali İmran surasida esa وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ Allah olamlarda hech qanday zulmni bo'lishini xohlamaydi. Nisa surasida esa إِنَّ اللَّهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ Albatta Alloh zarracha ham zulm qilmas deyilgan. Allohning sifatlarida zulm yo'qligidan ko'rinib turibdiki, u zotning Qur'oni Karimda kelgan sifatlari barkamollik sifatlari bo'lib, ko'pchiligi rahimlik va muhabbat sifatlaridir. Shu o'rinda ayrim din muxoliflarining hozirgi kunda tarqatayotgan shubhalariga javob berib o'tishni lozim deb bilamiz. Ular, agar Alloh taolo bo'lsa, nima uchun insonga o'z mulkini oyoq osti qilishga, oyga chiqishga yoki boshqa sayyoralarga raketalar uchirishga yo'l qo'yib beryapti degan gap tarqatishyapti. Ularga aytadigan gapimiz shuki, Sizlarga kim Allohning mulki oyda, Marsda yoki Zuhroda deb aytdi? Qur'on nazariyasiga qaraganda Allohning mulki butun borliqdir. Ibrohim surasida shunday deyiladi. Allohillazi lahu ma fis samawati va ma fil ard. Alloh osmonlar va yerdagi narsalar uniki bo'lgan zotdir. So'ng Qur'oni Karimda bir oyat borki, o'sha muxoliflar da'vosini batamom puchga chiqaradi. Alloh taolo Luqmon surasida shunday deydi. Alam taraw annalloha sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ard va asbagha alaykum ni'amahu zohiratan va batinatan وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ Alloh sizlarga osmonlardagi narsalarni va yerdagi narsalarni beminnat xizmatkor qilib qo'yganini va sizga zohiriy va botiniy ne'matlarni mukammal qilib berganini bilmadingizmi? Odamlardan ilmsiz
hidayetsiz ve yaratıcı kitapsız halde Allah hakkında tartışan edenleri hem var. Allah Ta'ala insanlarga asmandaki bazı nesillerine bir minnet hizmetkar kılıp koygan. Asmanlarda nimeyi ki mevcut bulsa, hava mı, kuyaş mı, ay mı, yıldız mı, yağmur mu, kar mı, kuş mu, ya ki başka nesiller mi, hiçbiri hiç nesle talep kılmazsan, insan için hizmet kıladı. Bu bir minnet hizmetlerinin köpünü insan bilmeydi hem. Agar o'sha hizmatlardan birortasiga haq so'ralganida edi. Misol uchun, quyosh taratayotgan tekin nur ziyo pullik qilib qo'yilganida edi. Inson o'zi uchun Alloh qanchalar ne'matlarini beminnat ato etganini, ularning qiymati qanchalik baland ekanini anglab yetgan bo'lar edi. Lekin Alloh bunday qilmadi. Insonga aql berdi. Aql bilan bu ne'matni tanisin dedi. Payg'ambarlar yubordi. Ular odamlarga Allohning beminnat ne'matlarini tanitib, shukr qilishga chaqirdilar. Kitoblar nozil qildi. Ular ham odamlarga mazkur xizmatlarini bayon etdi. Mana ilohiy kitoblarning oxirgisi bo'lmish Qur'oni Karim ham insonlarni Allohning ne'matlariga shukr qilishga da'vat etib turibdi. Shuningdek, Alloh taolo yerdagi mavjudotlarni ham inson uchun beminnat xizmatkor qilib qo'ygan. Yerning o'zi ham, undagi barcha jamoadot, nabotot, hayvonot ham inson uchun beminnat xizmatkordir. Allohning unga ko'rsatgan marhamatidir. Shuning uchun ham oyatda va sizga zohiriy va botiniy ne'matlarni mukammal qilib berganini bilmadingizmi deyilmoqda. Ha, Alloh taoloning insonga ado etgan ne'matlari juda ko'p. Ularning zohiriysi, ya'ni oshkorasi ham bor, botiniysi, ya'ni pinhonasi ham bor. Ba'zilarini insonning o'zi bilib his qiladi. Ba'zilarini esa bilmaydi. His ham qilmaydi. Inson Alloh bergan ne'matlar bilan tirik. O'sha ne'matlar bilan kun ko'radi. Shuning uchun ham o'sha ne'matlarni unga ato etgan zot Alloh taologa iymon keltirib, unga ibodat qilib yashamog'i lozim. Bu uning burchi. Shundagina inson o'ziga berilgan ne'matlarga shukr qilgan bo'ladi. Lekin afsuski, odamlarning orasida bu ne'matlarni bilmaydiganlari ham bor. Buni oyatda quyidagicha ifoda qilindi. Odamlardan ilmsiz, hidoyatsiz va nur taratuvchi kitobsiz holda Alloh haqida tortishadiganlari ham bor. Ba'zi odamlar o'zlarida haqiqatni isbot qiluvchi ilm bo'lmasa ham Alloh haqida tortishaveradilar. To'g'ri yo'lga boshlovchi hidoyatchilari bo'lmasa ham Alloh ustida bahslashaveradilar. Turli bo'lmag'ir fikrlarni aytadilar. Unga kufr keltiradilar. Unga shirk keltiradilar. Shu oyatdan ko'rinib turibdiki, Alloh taolo osmonlarni va ulardagi barcha narsalarni, shuningdek yerdagi barcha narsalarni inson foydasi uchun yaratibdi. Agar inson shu narsalardan foyda olsa, o'ziga kerak bo'lgan narsalarni topsa, yaxshi emasmi? Oyatning oxiriga nazar solsak, o'sha din dushmanlarining aniq basharasi ayon bo'lmoqda. Ularning hech bir bilimi va hujjati bo'lmasa ham, dinga qarshi ig'vo toshini otmoqdalar.